Avstraliya hayvonot olami to'liq o'rganilmagan mamlakatlar qatorida tilga olinishini bilamiz. Avvalgi videoroliklarimizdan birida ushbu mamlakatni turistlar eng ko'p halok bo'ladigan davlat sifatida tanishtirgan edik. Turfa olam bugun haliyam fikrini o'zgartirmaganini hozirgi Avstraliya to'g'risidagi videoroligi bilan sizga izohlab beradi. O'tgan safar biz roligimiz uchun chiroyli harflar bilan burkangan gaplar to'la xatlarini o'qishga majbur bo'lgan edik. Bu mamlakatni umuman xavfsiz deganlar uchun ko'rayotgan rasmlar balki kulguli tuyular. Ammo bu davlatga birinchi qadam qo'ygan odam, shuni biling, uning tabiiy yozilmagan qoidalarini bilmaydi bizningcha. Faqat Avstraliyadagina istirohat bog'ida orqa tarafda timsoh suzib kelayotganini bilsang-da, baliq ovlash mumkin. Faqat Avstraliyada suzib yurgan motorli qayiqinga timsohlar qo'rqmay bostirib kelishi mumkin. Faqat Avstraliyada hojatxonada senga bo'g'ma ilon hamrohlik qiladi. Faqat Avstraliyada tuyaqush seni tepkilash uchun orqangdan yuguradi. Faqat Avstraliyada ertalabgacha mashina eshigini ochish joyiga eng zaharli arilar in kura oladi. Faqat Avstraliyada qonunchilik palatasidagi deputatlar qadimiy hindular bilan birga mamlakatga tashrif buyurgan elchilar oldida bemalol raqsga tushadi. Faqat Avstraliyada uyingni tomidan katta ilon kelib, seni boqib qo'ygan o'rdakingni olib ketadi. Faqat Avstraliyada qizaloqlar yuk mashinasi bilan teng timsohlar yonida bemalol o'ynab yuradi. Faqat Avstraliyada eng zaharli ilonlar yo'l chetida adashib odamlar tashlagan pivoni qoldiqlarini ichadi. Faqat Avstraliyada kengurular odamlar bilan birga qayiqda suzadi. Faqat Avstraliyada dunyodagi eng katta timsohga turistlar qo'rqmay ovqat beradilar. Faqat Avstraliyada yosh bolakaylar qanday xavfliligini bilmay, skatlar bilan birga plyajda o'ynaydi. Faqat Avstraliyada surfingchilar suvga tushgandan keyin bu yerda akulalar bor degan belgini o'rnatishadi. Faqat Avstraliyada yo'l chetidagi belgida tuya, koala va kenguru bor, qo'rqmasdan 96 km tezlikda haydab ketavering degan yozuvni ko'rishingiz mumkin. Faqat Avstraliyada kiyim-kechak sotiladigan do'kondan xaridorlarning ko'z oldida 4,5 metrlik ilonni olib chiqib tashlashadi. Faqat Avstraliyada gigant ilon katta ko'rshapalakni asfalt yo'lda kunduz kuni yoningizda yeb turadi.